Bizga qanaqa asal ko'ylagimiz keldi. Xitoy, Pekin фабричный. Judayam chiroyli model, materiali shifon, ichida astarlari bor. Нарядный, razmerlari ML. Посадка si вообще идеальный. Ochib qo'ysa ham bo'ladi, tortib qo'ysa ham bo'ladi. Расцветка larni ko'rsatib o'taman. Qaranglar, qanaqa яркий, сочный расцветка lari bor. Shunaqa темный синий si, judayam chiroyli model. Shunaqa ivory расцветка si bor. Бордовый, qaranglar, qanaqa sal shokolad. Qora расцветка si va shunaqa изумруд расцветка si ham bor. Ranglari ham ходовой расцветка lar keldi. Razmerlari ML. Narxi вообще супер narxda. Может, там ведь по пути, знаешь, может, тут же отпусти. Это с кем-то я усну один, без звонков ты всего.